8-mart chislosida YouTube kanalida bizni kuzatayotgan obunachilarimiz mana Gilos ko'chatini Bo'stonli akamizga, xudo xolasa Toshkent Bo'stonli tumanida akamizga olib qo'ydik. Mana ko'chirib jo'natatyapmiz. SP 342 navi belgisini olib kelib ko'rsating. Real Tego. SPC bilan Real Tego'dan olib kelganmiz. Real Tego'lar уже o'g'an shekilli. Mana SPC'larcha kechroq. Mana ko'p topsizlar. Real Tego'lar уже baş chiqashi keldi. Real Tego etaki Gilos SPC 342. Valovoy sesadan bir jumla pishadi. Holatlar zo'r ko'chatdi. Zakaz qilib qo'ygan edi. Xudo xolasa o'rnida sveji ko'chirib jo'natib beramiz. Mana ko'chat holati ko'p topsizlar. Payvandagi vishniyada xudo xolasa noyabr oyiga 20 dan oshiq gilos namiz bor. Ko'p topsizlar. Holatlari o'ta a'lo. Mana shu holatda kim gilosdan bir yil boq qilolmagan bo'lsa, noyabrgacha xudo xolasa sabr qilsalaring, xudo xolasa yangi navlarimiz ham bor. O'shalardan ham beramiz. Nomerlarimiz 88 957 27 27. Bizni kuzatishda davom etinglar. Xudo xolasa kunlik ishlarimizni tashlab boramiz. Bu gilos ko'chatimiz Real Tego. So'tdan ko'p topsizlar. Albatta ishonchli holatlangan. Mana Payvanddagi vishniyada. Payvanddagi 2 yil, tepasi 1 yil. Sog' bo'lasizlar.